Zardor tumanida qishloq xo'jaligida yer maydonlaridan samarali foydalanish, bog' va tokzorlarda hosildorlikni oshirishga qaratilgan amaliy seminar tashkil etildi. Tadbir Anvar sohibkori fermer xo'jaligi yer maydonida o'tkazilib, bog' tok qator oralari hamda dala chetlaridan unumli foydalanish bo'yicha ilg'or tajribalar targ'ib qilindi. Seminarda tuman hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari, agrosanoatni rivojlantirish agentligi mutasaddilari, tuman fermerlar kengashi va 45 dan ortiq fermer xo'jaliklari rahbarlari ishtirok etdi. Tadbir davomida agronom mutasaddilar tomonidan bog' va tokzorlarda agrotexnik tadbirlarni to'g'ri tashkil etish, qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish va parvarishlash, hosildorlikni oshirishning zamonaviy usullari bo'yicha atroflicha tushunchalar berildi. Shuningdek, zamonaviy va eksportbop meva navlarini yetishtirish, daraxtlarga to'g'ri shakl berish, ularni parvarishlash hamda hosilga tayyorlashning samarali usullari yuzasidan amaliy tavsiyalar taqdim etildi. Seminarda bog' qator oralari va dala chetlaridan samarali foydalanishning ilg'or tajribalarini qishloq xo'jaligi korxonalari o'rtasida keng joriy etish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Bu borada o'simliklar karantini va himoyasi bo'limi mutasaddilari ham o'z taklif va tavsiyalari bilan ishtirok etdi. Tadbir yakunida ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga aniq va asosli javoblar olib, amaliy bilim va ko'nikmalarni yanada mustahkamladilar. Shunga qarashli yer maydoni 8 gektari 20 sotik. Shunga tomchilatish qilganmiz hammasiga. Joylarga pomidor ekilgan, 50 sotik savuz ekilgan, 3 gektar piyoz ekilgan. Shu oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida hammasi tomchilatish. Pomidorlar lajayn sortiga tegishli plyonka ostida nam saqlash uchun, o't chiqarmaslik uchun qilingan. Boqqa taroralariga faqat. Tomchilatish sug'orishdan maqsad suvni ekonom qiladi, ko'p gektarga yetadi. Bir sug'organda 1,5 gektar yer sug'oriladi. Ishchi kuch kam bo'ladi tomchilash sug'orishda. Bir kishi o'zi bemalol eplaydi hamma joyda. Daraxtlar meva kirguncha tagidan, oraliqdan shunday hosil olinadi.